ma'rifa chiroqlari. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum qadrli tinglovchilar, ma'rifat istagan aziz muxlislar. Ilmu ma'rifatga, ezgu amallarga, yaxshiliklarga tashnalik bizni aslo tark etmasin deya Ma'rifat chiroqlari turkumidan tayyorlangan navbatdagi suhbatimizni tiklashga barchangizni taklif qilamiz. Naqshbandiya tariqati shayxi professor Mahmud Asad Jo'shon Tasavvuf va nafs tarbiyasi kitobida shunday yozadilar: Islom dinining fiqh ilmi besh buyuk g'oyani ilgari suradi. Shariat hukmlari tekshirilganda va ularning hikmatlari, sabablari, g'oyalari aql tarozisiga solinganda shu narsa ma'lum bo'ladiki, Islom bu hukmlar soyasida insoniyat uchun besh buyuk foydani ko'zlagan. Birinchidan, Islom e'tiqod va ruhiyatni himoya qilishga asoslangan bo'lib, kufr, shirk va botil e'tiqodlarni taqiqlaydi. Ikkinchidan, Islom inson vujudini muhofaza etishga asoslanib, o'zining joniga qasd qilish va qatl etishni qat'iyan man etadi. Badanga ziyon yetkazadigan moddalarni iste'mol qilish ham dinimiz tomonidan harom qilingan. Uchinchidan, Islom naslu nasabning ko'payishiga asoslanadi. Oila qurishni tashviq etadi. Abortni man etadi. Bolalar o'limiga keskin qarshi chiqadi. 4-dan, Islom mol-mulkning muhofaza etilishiga asoslanadi. Dinimizda mol-mulkka ziyon yetkazish degan huquqiy hodisa yo'q. Mabodo zarar yetkudik bo'lsa, unga zarar berish orqali javob qaytarish ham man etiladi. 5-dan, Islom aqlni muhofaza etadi. Ichkilik aqlni ketkazgani uchun taqiqlanadi. Ha, buyuk alloma ummat ilmu ma'rifati uchun asoslab bergan ushbu 5 asos bashariyatning 2 dunyo saodati uchun kafolat bo'la oladigan sabablardir. Bunday zotlarning hayoti va faoliyati bilan yaqindan tanishib borish esa har birimiz uchun foydadan xoli bo'lmaydi. Shu maqsadda tayyorlangan bugungi eshitirishimizda ko'plab ilmiy ma'rifiy kitoblar muallifi Murshidi Komil Mahmud Asad Jo'shon hazratlarining ilmiy va ijtimoiy ma'rifiy faoliyatlari bilan tanishishda davom etamiz. Suhbatdoshimiz Mirzo Ulug'bek nomidagi O'zbekiston Milliy universiteti O'zbek filologiyasi fakulteti dotsenti, filologiya fanlari doktori professor Nodirxon Hasan. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush kelibsiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Allohumma ighfir varham va anta khayrur rohimin. Ma'lumki, ilm va ma'rifat, ta'lim va tarbiya har qanday mushkul vaziyatlardan insonlarni salomat olib chiqadigan najot yo'lidir. Ammo bunday najot yo'liga payg'ambarlar vorisi bo'lmish olim va ulamolar, allomalar rahnamoligisiz yetishib bo'lmaydi. Ya'ni ular insoniyatning yo'lchi yulduzlaridir. Xuddi mana shunday inson ummat va millat uchun ulkan xizmatlarni amalga oshirgan Mahmud Asad Jo'shon hazratlarining ta'lim tarbiya masalalariga o'quvchi va o'qituvchilariga qanday e'tibor qaratganlari, ularga munosabatlari haqida ham bugun batafsilroq tanishsak. Marhamat. Mahmud Asad Jo'shon hazratlarining ta'lim tarbiya masalasiga juda katta e'tibor berib kelganlar. Bu zotning takliflari va tashabbuslari bilan hatto o'rta maktablar, litseylar, fiqh institutlari ochilgan. Bu irfon o'choqlarida hali hanuz turli ilmiy ma'rifiy kechalar, suhbatlar, ziyolilar va davlat arboblari bilan shoir yozuvchilar, din olimlari bilan ijodiy uchrashuvlar, qiziqarli suhbatlar o'tkaziladi.
Mahmud Asal Joshon Hazratlarining mana shu faoliyatlari, umuman ilmiy ma'rifiy qarashlari, meroslari, asarlari, dunyo qarashlari nafaqat Turkiya miqyosida balki jahon miqyosida katta qiziqish uyg'otgan. Markaziy Osiyoda, Sharq va G'arb mamlakatlarida u kishi shaxsan borib, o'sha takliflarga binoan borib, u yerlarda suhbatlar o'tkazganlar. Hali aytganimizdek ilmiy ma'rifiy ma'ruzalar qilib, ularning o'sha ma'naviy, madaniy ehtiyojlarini ta'minlashga harakat qilganlar. Islom va tasavvufning mohiyati, maqsadi, g'oyasi va yo'nalishlarini ilmiy asoslab berishga intilganlar. U kishini ma'ruzalarida dil bayonu dastbakor konsepsiyasi, o'sha g'oyasini ustun ekanligini ko'ramiz. Ya'ni qo'l ishda, dil, qalb esa Allohda bo'lsin. Ya'ni modomiki dunyoda yashayotgan ekansan, dunyoning o'sha ehtiyojlarini bartaraf qil, ya'ni dunyodagi barcha kerakli ishlarni bajar. Ayni paytda qalbing esa Allohda bo'lsin degan o'sha g'oyani u kishi, o'sha naqshbandiylik g'oyasini u kishi zamonaviy uslublarda davom ettirganlar va u kishini muxlislari, shogirdlariga shu g'oyani berishga harakat qilgan. Nafs tarbiyasi, poklik, halollik, komil inson bo'lish haqidagi foydali o'g'itlari, tavsiyalari ham u kishining ma'ruzalaridan juda keng o'rin olgan. Mana asarlarini ko'rib chiqadigan bo'lsak, insonni ruhiy, ma'naviy kamolotga undovchi tashviqotlarini, fikr qarashlarini yaqindan kuzatishimiz mumkin. Yurt va millat ravnaqi, buyuk kelajagi uchun o'qituvchilarga, ya'ni kelajak avlodning ta'lim tarbiyasiga mas'ul bo'lgan shaxslarga alohida e'tibor va ehtirom bilan munosabatda bo'lish hamisha barcha davrlarda ham keng targ'ib qilib kelingan amallardandir. Mahmud Asad Joshon hazratlari bir necha o'quv muassasalari ochgani haqida gapirdingiz. Aynan o'qituvchi va ustozlariga bo'lgan munosabatlar haqida nimalar deya olasiz? Bu masalada ularning qanday o'rnaklarini alohida tavsiya qilish mumkin? Mahmud Asad Joshon hazratlari ilm, ma'rifat, o'quv va ma'ruf xodimlariga alohida e'tibor berar edilar. Ularni ko'pincha rag'batlantirar, o'z tavsiya va maslahatlari bilan ularga to'g'ri yo'l ko'rsatar edilar. Olimlarga bo'lgan hurmatlari nihoyatda baland edi. Mahmud Asad Joshon hazratlarining hayotlari, faoliyatlarini har tomonlama kuzatgan inson u kishining darhaqiqat bir komil inson ekanliklariga to'la iqror bo'ladi. U kishining mana hayoti, faoliyatlari, xususan fikr qarashlarini naqadar insoniy va insonparvar ekanligi, to'g'ri, haqqoniy va mo'tadil yo'lda ekanliklarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Yana bir narsa, u zotning atrofidagi masalan muxlislari, shogirdlari, muhiblarini kuzatganimizda, ularning ham o'sha ustozlariga o'xshab halol bo'lishga harakat qilishlari, taqvodor bo'lishlari, ustozlari aytgan o'sha vazifalarni o'z vaqtida bajarishlari, ilohiy qadriyatlarga munosib bo'lish uchun harakat qilishlarini kuzatishimiz ham mumkin. U kishi taqvoni, halollikni, poklikni, xalqqa xizmat qilishni, halol rizq topishni, zikr ibodatlarni qoldirmasdan bajarishini, vaqt o'tsa kech bo'lib qolishini qayta-qayta takrorlaydilar. Alloh va uning rasulining amri ma'ruflariga, nahy munkarlariga amal qilishga da'vat etadilar. Shogirdlariga doimo mana shu gapni ko'p takror etar ekanlar: "Men ham mas'ul bir bandaman. Alloh va uning rasulining qaytariqlari va tavsiyalarini sizga yetkazuvchi bir vositachiman, da'vatchiman xolos. Agar tavsiyalarimni, vazifalarimni bajarsangiz, savob topasiz. Agar bajarmasangiz, Allohning oldida o'zingiz javobgar bo'lasiz. Yaxshilik qilsangiz ham, yomonlik qilsangiz ham o'zingiz uchun", deb qayta-qayta takror etar ekanlar. Har bir asarning eng avvalgi maqsadi insonlarni ilmu ma'rifatga, ularning dunyoqarashi va ongini shakllantirishga qaratilgan bo'ladi albatta. Shunga ko'ra mualliflarning ham o'z uslubi, maqsad qilgan g'oyalari bo'lishi tabiiy. Mahmud Asad Joshon hazratlarining ko'plab kitoblari nashr qilingani ma'lum. Ushbu asarlardagi bosh g'oya, ya'ni asarlarni qamrab olgan asosiy mavzu haqida ham so'zlab o'tsangiz. U zotning qalamiga mansub asarlar tasavvuf va tariqatning mohiyatidan, uning manbalari, sarchashmalaridan va inson hayotidagi ahamiyatidan ham so'z yuritadi. Qur'oni Karim, hadis shariflar, Rasulullohning yo'riqlari asosida yashashga va sahobalar, tobiinlarga har jihatdan ergashishga da'vat qiladi.
Ana shu u kishining asarlarida, fikrlarida islom tasavvufining haq va haqiqatga undovchi bir yo'l ekanligi, ruhiy va axloqiy kamolotni shakllantiruvchi bir vosita ekanligi o'qitiladi. Nafs tarbiyasi, valilik, shariat va tariqat, naqshbandiylik, Rasulullohga tobelik kabi bir qator muhim tushunchalar sharhlanadi. Mahmud Asad Jo'shon hazratlari o'z asarlarida kitobxonlarni tasavvuf yo'li va vazifalari yuzasidan dastlabki ma'lumotlar, umumiy qoidalar bilan tanishtirishni maqsad qilib qo'yadi. Ilmiy, tarixiy hamda adabiy manbalarga murojaat etgan holda ularni atroflicha yoritib beradi. Bu zotning asarlari tasavvuf bo'yicha favqulodda bir qo'llanma ham deyishimiz mumkin. Chunki ulardan juda ko'pchiligimiz o'z savollarimizga javoblar topishimiz mumkin. Mahmud Asad Jo'shon hazratlari hali ham aytdik, mana shu Naqshbandiya tariqatini nafaqat o'z diyorida, balki butun dunyoda yoyishga, jahonga tarqatishga fidoilik, jonbozlik ko'rsatgan bir shaxsiyat deyishimiz mumkin. U kishining o'sha asarlarining o'z diyorlarida bo'lsin, bizning o'lkamizda bo'lsin, hatto xorijiy tillarda bo'lsin, qayta-qayta o'sha tarjima qilib chop etilishi, nashrga tayyorlanishi ham u asarlarning qimmatli manba ekanligini ko'rsatadi. U zotning albatta bizning yurtimizda ham juda ko'plab asarlari chop etilgan, o'zbek tilimizga tarjima qilingan. 20-asrda Turkiya ilm va tafakkur hayotida eng muhim shaxsiyatlardan biri bo'lgan Mahmud Asad Jo'shon kuchli ilmiy salohiyat egasi, jonkuyar va serqirra jamoat arbobi sifatida chuqur iz qoldirdi. Mahalliy va xalqaro miqyosda matbuot, ta'lim-tarbiya, madaniyat, san'at, sog'liq kabi hayotning barcha jabhalarini qamrab oluvchi nodavlat, notijorat faoliyatlariga ham u kishi boshchilik qilgan. Shu bilan bir qatorda Mahmud Asad Jo'shon hazratlari kasbi yuzasidan juda ko'plab ilmiy tadqiqotlarni amalga oshirgan manbashunos va tilshunos hamdir. Tinib tinchmas bu olim ijtimoiy va ma'naviy faoliyatlardan ortib ilmiy tadqiqotlarga ham vaqt ajrata olgan. Bakalavr ta'limini arab va fors filologiya sohasida tamomlagani uning hayotini so'nggi damlariga qadar manbashunoslik, tilshunoslik izlanishlarini olib borishini ta'minladi desak ham bo'ladi. 63 yillik umri davomida bir qator kitob va maqolalarning muallifi sifatida o'z sohasining rivojiga, ya'ni ilm, adabiyot, matnshunoslik, adabiyot tarixi, manbashunoslik, tasavvuf sohalariga juda ulkan hissa qo'shdi. Tadqiqotlarda erishgan xulosalari turkiy xalqlarning shu manbashunosligida keng foydalanadi. Olimlar, ilmu ma'rifat tarqatuvchi ziyokorlar nafaqat o'z millatining, tug'ilib o'sgan yurtining, balki butun insoniyatning haqli ravishda ustozlari hisoblanadi. Ularning ilmiy va ijodiy ishlari, kashfiyotlari butun insoniyatning mulkidir aslida. Ma'naviy, ma'rifiy, irfoniy qadr-qimmatga ko'ra Mahmud Asad Jo'shon asarlarining ham beqiyos o'rni bordir bu borada. Shunday ekan, u zotning kitoblari qaysi tillarga tarjima qilinib, o'quvchilar qo'liga yetib borgan? Mahmud Asad Jo'shon hazratlarining asarlari juda ko'plab tillarga tarjima qilingan. Masalan, nemis tiliga, fransuz tiliga, ingliz tiliga, rus tiliga, tojik tiliga va o'zbek tilimizga tarjima qilingan. Bu narsa u zotning o'sha fikr qarashlari juda dolzarb ekanligi, har bir o'sha insonning nafaqat ma'naviy, shaxsiy ta'lim tarbiyasi, nafs tarbiyasi, balki umuman jamiyatning turli xil muammolarga ham yechim bo'ladigan fikrlarga ega ekanligini ko'rsatadi. Masalan, u kishining asarlari haqida gap ketganda, hajning fazilatlari va nozikliklari, turk tili va madaniyati, Yunus Emro va tasavvuf, Hoji Bektosh Vali maqolot, islom sevgi va tasavvuf, xizmatga shoshiling, dolzarb masalalar, yangi ufqlar, islom tasavvuf va axloq, islomda nafs tarbiyasi va tasavvufga kirish, Avstraliya suhbatlari, Hazrati Alining nasihatlari, zafar yo'li va uning shartlari, ayollarning ijtimoiy hayotdagi o'rni, bolalar bilan yuzma-yuz, Ramazon va taqvo tarbiyasi, tasavvuf yo'li nima, iymon va islomning muhofazasi, Ramazon va go'zal amallar, to'g'ri e'tiqod va go'zal bandalik. Mana asarlarining nomlaridan ham bilinib turibdiki, demak, u zotning asarlari nafaqat o'sha diniy, tasavvufiy, e'tiqodiy, balki umuman adabiyot, san'at, ijtimoiy, ma'naviy, madaniy hayotimiz bilan ham bevosita bog'liq. Shuningdek, o'sha tarixda o'tgan ajdodlar, ulug' xizmatlar ko'rsatgan allomalarga ham bag'ishlangan.
Hazratning juda ko'p mamlakatlarda bo'lgani va u yerlarda ma'ruzalar o'qigani, turli uchrashuvlar va suhbatlar o'tkazgani haqida ham gapirib o'tdingiz va ular O'zbekistonga ham kelgan ekanlar. O'zbekiston taassuroti, ya'ni asl vatani bo'lgan yurtning ziyorat haqida ularning qanday xotiralari bo'lgan? Mahmud Asad Jo'shon hazratlari ma'lumki 1991-yilda O'zbekistonga tashrif buyurganlar, o'sha mustaqillik e'lon qilingan kunlari u kishini Buxoro sharifda, Samarqandda va Toshkentda bo'lganlar. O'zlari ana shu voqealarni to'lqinlanib gapirib beradilar. Xususan mana O'zbekistonga kelganda o'sha Buxoroga borgan paytlari Bahouddin Naqshband maqbaralari, 7 pir va boshqa ziyoratgohlarga borgandagi o'sha ziyorat taassurotlarini hayajon bilan eslaydilar. Millat manfaati, islom ummatining har tomonlama rivojlanishi, yosh avlodning ilmu ma'rifat yo'lida kamolga yetishi istagi bilan ham juda ko'p ishlarni amalga oshirganlari, ya'ni Mahmud Asad Jo'shon asos solgan ijtimoiy xizmatlar haqida va ular tashkil qilgan turli tashkilotlar haqida ham bilishni xohlardik. Shu haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Mahmud Asad Jo'shon hazratlari juda ko'plab ijtimoiy xizmatlarga asos solganlar. Birinchisi mana shu hali aytganimizdek televideniya va radio sohalari. Akra nomli radio kanal ochilishiga boshqosh bo'lganlar. Bu kanal o'z mamlakatida, ya'ni Turkiyada juda keng qamrovli va tematik kanallar orasida birinchi kanal hisoblanadi, ya'ni peshqadam kanal sun'iy yo'ldosh orqali va o'sha internetda akra.media sayti orqali ham unga kirish va bo'layotgan jarayonlar, shu suhbatlar bilan tanishish mumkin. Ikkinchisi, o'z paytlarida Ak TV degan bir televideniya kanali ochganlar. O'sha kanal orqali u kishi bo'layotgan dolzarb voqea hodisalar bilan bog'liq fikr qarashlarini ham bildirganlar. Ekologiya, tabiat va atrof muhitni muhofaza qilish, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash, mamlakatning flora va faunasi, bioxilma-xilligini avaylab asrashga qaratilgan chora-tadbirlarni tashkil qilish, keng ommaga targ'ib qilish uchun Chekut nomli bir tashkilot, jamiyat ochtirganlar. Jamiyat ochilgan payt qarangki, Turkiyada hali ekologiya vazirligi tashkil etilmagan ekan. Shuning uchun Turkiyadagi ziyolilar aytadiki, Mahmud Asad Jo'shon o'zining mamlakatidan 50 yil oldinda yuradi degan bir baho berishgan ekan kuzatuvchilar, tahlilchilar. Keyingi faoliyatlari mana hali ham aytdik, turli xil jurnallar tashkil qilganlar. Bu jurnallardan masalan Ayol va oila. Demak, bu kishi mana shu 80-yillardan e'tiboran ayollarning jamiyatdagi tutgan o'rnini, naqadar muhimligini kashf etganlar va ayollarni ham jamiyatda, ijtimoiy hayotda faol bo'lishga chaqirganlar. Ushbu jurnal orqali juda ko'plab xotin-qizlar bilan bog'liq dolzarb masalalarni ko'tarib chiqqanlar. Turli xil sun'iy insonni chalg'ituvchi xabarlarga ta'sirlanmaslik kerakligi, haqiqiy huzur halovat topishni o'rgatuvchi halol va tabiiy oziqlanish, pokiza va iboli kiyinish, nazokat, oila qurish, sayohatga doir maqolalar orqali kundalik hayotni boy va zavqli o'tkazish, madaniy, tabiiy qadriyatlarimizni muhofaza qilish maqsadida juda ko'plab yo'l-yo'riqlar ko'rsatadilar. Ushbu jurnalning hozirda o'sha internet sayti faoliyat yuritib turmoqda. Keyingisi mana Islom nomli jurnal. Bu jurnalda ham u kishi kundalik ijtimoiy voqealarni yoritishga harakat qilganlar. Bu jurnal o'sha aytishlaricha o'z vaqtida minglab tirajlarda bosilgan va xalqning rag'bati va e'tiboriga sazovor bo'lgan. Yana bir ijtimoiy faoliyatlardan biri Haq yo'l nomli jamg'armaga asos solganlar. 1983-yil xalqni o'zaro ijtimoiy yordamlashuv, hamjihatlik, bir-birini qo'llab-quvvatlash uchun mana shu tashkilotni tashkil qilib yo'lga tushirganlar. Tarixiy, madaniy boyliklarni asrab qolish, ajdodlardan qolib ketgan yodgorliklar, obida va ziyoratgohlarni ta'mirlash, rekonstruksiya qilish, xalqning xizmatiga ochish, kelajak nasllarga yetkazish uchun esa Touch Ev degan bir xayriya jamg'armasi tashkil qilganlar. Ushbu jamg'armada o'sha jamiyatda tarixiy, o'sha madaniy yodgorliklarni rekonstruksiya qilish, ta'mirlash ishlari olib boriladi. Ularni yoshlarga tanitish, ya'ni yoshlarni tariximiz bilan yaqindan oshno qilish maqsadida faoliyatlar yuritadi. Tinglovchilarimiz Mahmud Asad Jo'shon hazratlarining asarlari bilan bevosita tanishmoqchi bo'lsalar, ularga qaysi kitoblarni tavsiya qilasiz? Suhbatimiz so'ngida o'zbek tiliga tarjima qilingan va kitob do'konlaridan topish mumkin bo'lgan
asarları haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Hali ham aytdik, Mahmud Asal Jo'shon hazratning asarlari juda ko'plab tillarga tarjima qilingan, xususan o'zbek tilimizga u kishining 20 ga yaqin asarlari tarjima qilingan. Tasavvuf va nafs tarbiyasi, haqiqiy sevgi, islom tasavvuf va axloq, Hoji Bektosh Valiy maqolot, zikrullohning fazilatlari, Yunus Emre va tasavvuf, hajning fazilatlari va nozik jihatlari, Ramazon va taqvo, tasavvuf va go'zallik, murshidi komil hikmatlari, o'quv va yozuv malakasi, buyuklar tuhfasi, payg'ambar alayhissalom merosxo'rlari, haj kitobi, islom va axloq, Alloh sevgisi, siddiqlar yo'li kabi asarlari o'zbek tilimizga tarjima qilingan va keng kitobxonlar tomonidan juda yaxshi keng miqyosda o'qiladi. Mahmud Asal Jo'shon hazratlari 2001 yil 4-fevralda Avstraliyada avtohalokatga uchrab vafot etganlar. U zotdan keyin Naqshbandiya silsilasini farzandlari Muharram Nuriddin Jo'shon hazratlari davom ettirib kelmoqda. Insonning ismi sharifi juda ko'p hollarda uning taqdirini, hayot yo'lini ham aks ettiradi deyishadi, ya'ni o'z ismlariga xos va munosib tarzda yashaydi ko'pchilik. Bunday holat ayniqsa ulamolar hayotida yaqqolroq ko'rinadi. Shu o'rinda Mahmud Asal Jo'shon ism sharifining xos ma'nolari haqida ham aytib o'tsangiz. Mahmud Asal Jo'shon hazratlarining ismi shariflaridagi Jo'shon so'zi o'sha bizning o'zbek tilimizdagi jo'shmoq fe'lidan olingan, ya'ni jo'shib turgan, hayajonlanib turuvchi, faol, dinamik degan ma'no. Mahmud so'zini hammamiz bilamiz, o'sha maqtovga sazovor. As'ad esa o'sha Said, baxtli, saodatli so'zidan kelib chiqqan. Mazmunli va manfaatli suhbat uchun sizga katta rahmat. Boy ma'naviy meros muallifi bo'lgan shayx Murshidi Komil Mahmud Asal Jo'shon hazratlarining ilmiy, ijodiy, ma'naviy, ma'rifiy meroslarini o'rganishda va tinglovchilarimizga bu haqda kerakli ma'lumotlarni yetkazishda davom etamiz inshaalloh. Taholisa, rahmat, sog' bo'ling. Qadrli muxlislar, siz Ma'rifat chiroqlari dasturida tasavvuf ilmining buyuk namoyondasi Mahmud Asad Jo'shon hayoti va ilmiy faoliyatlari haqida filologiya fanlari doktori professor Nodirxon Hasan bilan suhbatimizni tingladingiz. Eshitirishni jurnalist Umida G'afforova tayyorladi va olib bordi. Rejissyor Erkin Erismatov. E'tiboringiz uchun tashakkur. Mavzu yuzasidan suhbatlarimiz dasturimizning keyingi sonlarida ham davom etadi. Bizni kuzatib boring va payg'ambarlarning haqli vorislari bo'lmish olimlar va ularning faoliyatlari bilan yaqindan tanishib borishda davom eting.